Narxi 59 000 dolar ekan. O'zbekistonga yengili. Ko'rasizlarmi? Qani ketdik. Kia K8 ko'rishingiz mumkin. Mashinan lekin prosta super ishoninglar. Narxiga stoyishchi mashina, nimaga unaqa davomman? Aquaprint joylari natural daraxtdan qilingan ekan. Ko'rasizlarmi? Yorib olgan. Xo'p. Audio sistemasi vabshe dahshat gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu kojalari original Napa kojadan qilingan. Mashina massaj qiladi polni, ikkigin addub abagreflari bor. Napani o'sha originaldan qilingan. Bu Xitoy eko kojalar emas, okala. Multimedia sistemasi ham orqada bor, ko'rishingiz mumkin. Mikrofonni baland past qilamiz, mana qaranglar. Ko'rasizlar. Orqa taraflarga keladigan bo'lsa, okala ko'rishingiz mumkin. Orqa optikani qaranglar. Yorib yuborishgan lekin defizorlar dizayn vashcha chiroyli, okala ishoninglar. Lekin orqa farani teglari mana bunaqasiga qo'llar kirib ketar ekan. Allam balo bo'yotibdi xullas. Diskalariga keladigan bo'lsa, juda ham ajoyib ishlangan, juda ham chiroyli. Razmer 19. Mana qaranglar turishini mashinani. Sizlarga yoqdimi okala? Kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirasizlar. Mana oldi optika. Keyin oldi oblisovkalar o'zgargan. Xullas, dizayn vashcha boshqacha. Bu yerda mana oqi ham, keyin seri rangi ham bor. Okala mana shu joyiga mazza qilib yuboraman, deyman qaraydi. Voy voy voy. 360 kamera, sensor, xullas bu ham vashcha dahshat. Oldi kameralar ham mana ishga tushdi. Dada turibdi. Mashina bori super shoninglar. Sizlar uchun okala shotga kelib, shu mashinani ko'rib, narxini eshitib, lekin ozgina xafa bo'ldim. Lekin mashinani oldiga kelib, bu navrotlarni ko'rganimdan keyin mashinaga shunaqa yuragida jiz etgan narsa bo'ldi. Xudo xolisa niyat qildim, inshaalloh mana shu mashinadan haydayman. Nimagaki sizlar xohlagan hamma navrot shu mashinada bor okala. Bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Kia avtosalonini pastda atmetka qilib qo'yaman. Bemalol kelib, mashinalarni xarid qilib, olib ketsangiz bo'ladi, okala. Hammaga rahmat. Bizni kuzatishda